Indamas ekan deb xohlagan gapingizni gapirib, xohlaganingizcha muomala qilmang. Jim bo'lganimiz sizdan qo'rqqanimizdan emas, Allohdan qo'rqqanimiz uchun jim bo'ldik. Sizga gapirishni foydasi yo'qligini bilganimizdan keyin jim bo'ldik. Bo'lmasa sizga o'xshaganlarni 10 tasiga aqlimiz ham, kuchimiz ham yetadi. Indamas ekan deb xohlagan gapingizni gapirib, xohlaganingizcha muomala qilmang. Jim bo'lganimiz sizdan qo'rqqanimizdan emas, Allohdan qo'rqqanimiz uchun jim bo'ldik. Sizga gapirishni foydasi yo'qligini bilganimizdan keyin jim bo'ldik. Bo'lmasa sizga o'xshaganlarni 10 tasiga aqlimiz ham, kuchimiz ham yetadi. Indamas ekan deb xohlagan gapingizni gapirib, xohlaganingizcha muomala qilmang. Jim bo'lganimiz sizdan qo'rqqanimizdan emas, Allohdan qo'rqqanimiz uchun jim bo'ldik.